Richard, to'ntiqcham, qalaysan? Yaxshimisan? Zo'rmisan? Mo'ltillama menga ko'zlaringni mo'lt-mo'lt qilib menga mo'ltillama. Birinchi shart. Telefoningiz mana shunday turadi. Byustgalter trusikda, parashyut trusik bo'lmasin, Mercedes Benz trusik bo'lsin, Mercedes Benz. Umbaloq oshib, dumbaloq oshib 5 ta o'tasiz. Dumbaloq oshib 5 ta qaytasiz. Ikkinchi shart, oppoq qizim, 10 ta poza ko'rsatasiz bizga. 10 ta poza har xil stilda. Qani sizni biz faoliyatingiz davomida qanaqa опыт olganingizni tomosha qilaylik. Voy. Uchinchi shartim, xonaman, свет ini o'chirasiz. Soyada yonboshga qaragan holatda 180 gradusda polni yechinib, bittadan qayta kiyinasiz. Uchinchi shart, soya qilib berasiz, jimgina. To'rtinchi shartim, uyda Shista bormi? Pushtagim bo'lganda ko'tingga tiqaydim, pushtak cho'lardi ko'ting. Hayotimdagi eng baxtli kun bo'ldi. Yana o'zimni erkak his qilyapman. To'rtinchi shartim. Tualetda unitaziga borib turib 5 marta kallangizni to'liq-to'liq suqib olasiz. Bitta bir kun kim bilan o'pishgan paytingiz kallangizdan tualetda is kelib tursin. Bo'q bilan siylar is kelib tursin.